Insonlarimizni yutgan insonlar, baxtli insonlar davramizda turibdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, yaxshi keldingizlarmi? Hammangizni tabriklaymiz. O'tlar uzoq bo'lsin. Mana bu mashinani xudo xohlasa go'ziga olib borib beramiz. Albatta, Hozir buni albatta, отдельный alohida ko'rasizlar. Bugun esa mana shu paket bo'lgan 4 dona paket damasimizni yutib olgan insonlar bugun mana xudo xohlasa yonimizda turibdi. 6-mashinamizni oqshom tarqatdik 25 odamning pullarini. Bo'ldi. Shunday ekan, bir yandan boshimiz assalomu alaykum. Nerdan Assalomu keldingiz alaykum. Og'ajonim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bi assalomu alaykum. Hanqadammi? Kim o'ynadi bizda? Gel yaqinroq. Adın kim? Atamurat, Atamurat aylanib ketdi Atamuratdan. Xullas vaqting xo'sh. Hanqan nerinden? Победа. Победа dan. Oh, Hanqa Победа! Yella Победа! Demak, Atamurat ukamiz bizdan 20 litr mahsulot oldingiz. Ha? Bir damasli oldingiz. Tabriklaymiz. Marhamat. Tabriklaymiz. Adınız kim ağa? Ota adam. Vaqtimiz xo'sh. Ana. Xudo yana shu mahsulotlarni sotib oldilar, aynan mashina yutib oldilar. Xursandmiz. Yana olib turibmiz yana. O'ynasinlar. Alsınlar. Pobedaga yana borsin. Pobeda ha? Yana mashinalar utib olib boraversinlar. Joningiz sog' bo'lsin. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Og'ajonim Assalomu alaykum. yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Gel bolam aynanin. Vaqay, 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 Oh, vaqay. oh. To'shalaqindan. Hey, uyaltirma, uyaltirma. Adınız kim? Japay. Recepbaymi? Aynanin Recepbay'dan. Yaxshi keldingizmi? Nereden geldik? Alaca'dan, Anka. Olacak. Sizlarniki ham Hanka alacak. Iya. Hisob Hankalılarına ko'p oq oldi. Hanka bir 2-3 tur oldi chiqib mindirverdi. Izmakelli jupindan ketib qo'yatir. Hankalılar gazni berasizlar banında. Yengiylar. Xudo Xudo xohlasa. xohlasa. Ava, kim qatnashdi? Yine oğlum. O'g'lingiz-mi? Shu nima deydi? Uydagilarga syurpriz etib bildirmay o'ynab yurgandik. Ha, bildirmay gel olib Bildirmay, berdik. Syurpriz oldi uydagilarga. Gelni ishab gizlading akanglarda. Bizni shu skladga qo'yib, shu ustini bosirib qo'yib, keling ishlataverdi shu. Ina Hankalı, молодец, молодец. Va nihoyat mashina bo'ldingizlar. Xudoga shukur. Ading kim? Tahirbek. Tahirbek. Og'ajonim, chin yurakdan sizlarni tabriklaymiz. Bir qarsaklar bilan поддержка da qani topshiramiz kalit. Mana kalitingiz. Buyursin og'ajon. Yana kalitingiz. Ayting niyatlaringizni. Yine şu Çisla Lüks kalitetli eken mahsulotlarından oğlumuz. Ava. Yine aldıysa onlardan biri YouTube aldı. İşlerinizde size hem Ahmet. Rahmat. Zamanımız tinch olsun. Şu İlahi. tinchlikdan şu hemmasi yine. Albatta, Rahmat, haqiqatan. rahmat. Prezidentimizin yaratib qo'ygan sharoitlari shunday. Albatta, azizlar, haqiqatdan ham prezidentimizni mana shu tadbirkorlarga berib turgan imkoniyatidan bugun o'zini mahsulotini elga reklama qilib, bugungi kunda mana o'z yonidan mana tadbirkorlarimiz, ayniqsa Elita firmasi rahbariyati mana shu mashinani qo'yib bergan. Asa tabriklaymiz Rahmat, og'a, muborak bo'lsin. Assalomu Assalomu alaykum. Alaykum. Og'ajonim, yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizlarmi? Nerdan keldingizlar? Shavot Bo'rachidan keldi. Shovot Bo'rachidan geldilar. Adınız kim? O'ktamboy. O'yinlarga gap yo'q, o'yinlar zo'r. Чисто o'yinlar gap yo'q. O'yinlarni o'ynayvanglar, haqiqatdan ekan. Keldikina mashina berdi. Hech narsa Yerlarga chiqmasam, berib turdi. ava, pulingiz ko'yib ketmaydi. Bizdan oladigan 20 litr mahsulotingiz, 4 xil mahsulotingiz, pulingiz 0-0 расчет bo'ladi. Vaqtingiz kelsa ish insonlardan mashina bo'lasizlar. Mana Qani endi? Endi sen ham. Og'ajonima bir qarsaklar bilan topshiramiz endi. Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Joningiz Sog' sog' bo'ling, bo'lsin. rahmat, Omon bo'lg'aysizlar. Buyursin, yaxshi kunlar haydanglar. Yaxshi, salomat bo'ling, salomat. Davom ettiramiz, xudo xohlasa. Oo, Mana maktab. Xudo xohlasa. Rahmat. Ha, Xudo xohlasa. Bir jonlanib ketamiz endi. Xudo xohlasa. Joningiz sog' bo'lsin, yaxshi kunlar haydanglar, o'tlar uzoq bo'lsin, xonadoningizga davlat olib borgan bo'lsin. Rahmat. Yana kelgaysiz, xudoyim, mashina oldim. Kelaman, kelaman. Bo'ldi, bo'ldi. Sog' bo'linglar. Yaxshi Salom. tabriklaymiz. Kelaman, qizlar. Assalomu Ha, alaykum, yaxshi. og'ajon, yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nedan Yaxshi, keldik siz og'a? Yaxshimisiz? Shavot neridan? Shavot Moskva kolxozdan keldi. Moskva kolxozdan, Mevazardan, ha? Joningiz omon bo'lsin. Ularga ko'p qo'yasiz. Telefonni olmagan sizmi, o'g'lingizmi? O'g'lingiz qani? Ishda qo'ydi. Ishdami? U kelmadimi? Ha, ha. Ha, unga javob ber. Ne deyishdi o shu ma'lum bo'lmay qoldi xalqqa? Karakalpakda, Karakalpakda nerida? Karakalpakda restoranda ishlaydi o'sha. Ha, restoranda ishlaydi. Ha, ha. Aytaman, antenna bo'lmadi. Unga aytib qo'ying. Endi bizlar raqam xarid qiladigan bo'lsa, gel xarid qiladigan bo'lsa, ana u hech bo'lmasa internetini ishlaydi, aytib qo'ysin. Ha, Telegramini ham gruppa aytib qo'yibdi ekan, urib ham bo'lmaydi, chiqib ham bo'lmaydi aytib qo'yibdi. Shuni to'g'irlab qo'ysin. Zo'rdan Odi kim topdik. edi bolangizni? Qahramon. Qahramon, sizni adingiz kim? Ro'zmat aka. Bir qarsaklar bilan topshiramiz Ro'zmat akama. Marhamat. Marhamat Ro'zmat aka. O'sha hamma o'tavergi, hamma Iloyim. nasibatki. Iloyim. Ishingiz ham rivoj. Joningiz sog' bo'lsin. Kattasi. Hammani yetiraversin shunday o'yinlar. Iloyim. Iloyim, Rahmat. yana o'tkazishda telefoningiz ishlab turgan keyingi safar. Sog' bo'linglar. Insonlarning yuzidagi tabassumga qarang. Albatta, Azizlar, albatta. Mana shu insonlar bugun bizni aksiyamizga qatnashib, rag'batlantiruvchi aksiyada chiroyli mashinalarning egasi bo'ldi. Biz keyingi bosqichga ham start berganmiz azizlar. Ko'pchilikning talab iltimoslariga ko'ra qip qizil. Ayniqsa ayollarimiz uchun deb qo'ydik, erkaklar o'tsam ayolına podarka etsin deb, yangi yilda deb. Yangi yilda ina variant o'rtoqlar 200 ming so'mga 20 litr gel olasizlar, ayolingizga chiroyli Chery 7 Pro'ni olib borishingiz mumkin. Keyingi bosqichimizni bosh sovrini Chery 7 Pro 4 paket Damas, jami 135 dona sovg'a sizlarni kutib turibdi azizlar. Bir kunning ichida 1000 dona raqam egasini topdi azizlarim. Gazni bering, ulgurib qoling. Azizlar, bizlardan xursandmisizlar? Demak, Jakun Show Zo'r! Sog' bo'linglar, kutib qolamiz. Ofisimiz azonqi 9 dan kechki 10 dan ochiq. Onlayn tarzda xarid qiluvchilar ekranda nomerlar turibdi. O'zbekistondan Telegram orqali, Rossiya va Qozog'istondan WhatsApp orqali xarid qilishingiz mumkin. Xudo xolasa 20 dekabr kuni sizlar bilan yana finalda, ya'ni g'oliblarni aniqlash jarayonida diydorlashmoq nasib etsin. Xudo xohlasa. Gaz beramiz azizlar. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.